Mamlakatimizda yoqilg'i energiya resurslaridan samarali foydalanish, ularni talon-toroj qilish holatlarining oldini olish, sohaga investitsiyalarni jalb qilish orqali bozor mexanizmlarini joriy etish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan bir qatorda qahraton qish oylarida tabiiy gaz zaxiralarining taqchilligi yuzaga kelishi, elektr energiyasida kuzatilgan uzilishlar ushbu sohada davlat nazoratini kuchaytirish zarurligini ko'rsatib berdi. Shu maqsadda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 24 may kunidagi yoqilg'i energetika sohasida davlat nazorati mexanizmlarini takomillashtirish va raqamli energiya nazorat tizimini joriy etish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Bundan tashqari shtab a'zolari Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxiatosh tumanida joylashgan yiliga 4.3 milliard kilovatsoat elektr energiyasini ishlab chiqarish imkoniyatiga ega Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyatida bo'lishdi. Mazkur korxona tomonidan joriy yilda 4.1 milliard kilovat elektr energiyasini ishlab chiqarish belgilangan bo'lib, joriy yilning birinchi yarmi yakuni bo'yicha 2.3 milliard kilovat elektr energiyasi ishlab chiqarilgan va belgilangan reja 106% bajarilgan. Mazkur sohada prokuratura organlari tomonidan tizimli nazorat o'rnatilgan bo'lib, iste'molchilarni uzluksiz elektr energiyasi bilan sifatli ta'minlash bo'yicha doimiy nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatidagi elektr iste'molchilarni elektr energiya bilan ta'minlovchi asosiy korxona bo'lib hisoblanadi. Hozirgi vaqtda har birining quvvati 210 megavatt bo'lgan 2 energiya blok va har birining quvvati 280 megavatt bo'lgan 2 bug gaz qurilmalaridan iborat. Sutkasiga hozirgi vaqtda 13,5 million kilovatt soat elektr energiyasi atrofida elektr energiya ishlab chiqarilmoqda. Stansiyada qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish borasida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Shulardan aytib o'tadigan bo'lsak, umumiy quvvati 1 megavatt bo'lgan fotoelektr stansiyasi qurilib, ishga tushirildi. Bu fotoelektr stansiyasi sutkasiga 1.8 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi va yiliga 400 ming metr kub tabiiy gaz iqtisodiga erishiladi. Hozirda biz jillik elektr stansiyasining bu gaz turbina sexida ishlab kelmoqdamiz. Generator ham gaz generatori, bunda 2 blokimizda 4 generator bo'lib hisoblanadi. Gaz turbinasi ham bu turbinasidan boshqa bizda ашык бөлүштүрүүчү курулмалар бар. Азырда биз электр энергиясынын 12 000 кВт-час күнлүк эсеп боюнча халкка 12 000 кВт-саат жеткирип бермектебиз. Мында биз Карагалпастан Республикасы һәм Хорезм өлкәсенин электр энергиясы менен тәэминлеп бермектебиз.